Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Sevimli futbol kanalida o'zbek futboliga oid eng so'nggi yangiliklar. Videoga like bosishni unutmang. Bundan tashqari eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin. Kecha 25 aprel kunidan boshlab O'zbekiston Super Ligasi uzoq tanaffusdan so'ng yana start oldi. Ve 5. turdan o'rin olgan 2 ta bahs bo'lib o'tdi. Ularning birida Dinamo o'z maydonida Lokomotivni qabul qildi hamda 3-1 hisobida g'alaba qozondi. Uchrashuvning 13-chi daqiqasida Mikhailo Yovanovich mezbonlarni hisobda oldinga olib chiqqan bo'lsa, bu golga biroz o'tib Muhammad Anas Hasanov javob qaytardi. 2-chi bo'limda Sahob Rashidov hamda Fahriddin Alimovning gollari Dinamo'ga ushbu mavsumdagi ilk g'alabani taqdim etdi. Neftchi esa ochko yo'qotishda davom etadi. Bu gol Farg'onaliklar o'z maydonida Bunyodkorga 3-1 hisobida mag'lub bo'lishdi. 2-chi bo'lim boshida Aleksandr Yeshich mezbonlarni hisobda oldinga olib chiqqan bo'lsa, bu golga Bunyodkor tarkibidan Fransis Narx, Umarali Rahmonaliyev hamda Usmonali Usmonaliyevlar bittadan gollari bilan javob qaytarishdi. Bugun 26 aprel kuni esa 18:15 da Navbahor hamda So'g'diyona jamoalari o'rtasidagi bahs, 18:30 da Olimpik hamda Qizilqum jamoalari o'rtasidagi uchrashuv o'tkaziladi. Ertaga 27 aprel kuni esa soat 18:30 da AGMK hamda Qo'qon 1912 jamoalari o'rtasidagi uchrashuv bo'lib o'tadi. O'zbekiston chempioni Paxtakor Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichi 5-chi turda Sepaxonga 2-1 hisobda mag'lubiyatga uchragandan xabaringiz bor. Ushbu mag'lubiyatdan keyin Sherlarning guruhdan chiqa olmasligi oydinlashdi. Shunday qilib Paxtakor o'z tarixida 12-chi marta Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichida qolib ketdi va bu musobaqaning antirekordi hisoblanadi. Toshkent klubi 17 marta musobaqa guruh bosqichida o'ynaganini ham eslatib o'tamiz. Bu borada Paxtakor Al Hilol bilan birga Osiyo Chempionlar Ligasi rekordchisi hisoblanadi. Yana shuni qo'shimcha qilish lozimki, 17 marta Chempionlar Ligasida qatnashgan Paxtakor 2 marta musobaqa yarim finaliga qadar yetib borgan va bu jamoaning eng yaxshi ko'rsatkichi hisoblanadi. Al Hilol esa 17 marta bu musobaqada ishtirok etib 4 marta chempion bo'lgan va bu borada musobaqa peshqadami hisoblanadi. Osiyo Chempionlar Ligasi 5-chi tur bahslari yakunlariga ko'ra Osiyo futbol konfederatsiyasi tomonidan turning eng faol futbolchilaridan iborat ramziy terma jamoa tuzildi. Al Sadd bilan bellashuvda dubl qayd etgan Nasaf yarim himoyachisi Akmal Mazgavot hamda Paxtakor o'ng qanot himoyachisi Xo'jakbar Alijonov ham mazkur jamoadan joy oldi. Bugundan boshlab Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichining so'nggi 6-chi tur uchrashuvlari boshlanadi. Aynan bugun 26 aprel kuni tungi soat 01:15 da Paxtakor Saudiya Arabistonining Al Taun jamoasiga qarshi maydonga tushadi. Ushbu bahsda Paxtakorga Dragan Cheran jarohat sababli, Sherzod Azamov hamda Odil Hamrobekov diskvalifikatsiya tufayli maydonga tusha olmaydi. Ertaga 27 aprel kuni esa soat 22:15 da Nasaf Iordaniyaning Al-Wehdat jamoasiga qarshi maydonga tushadi. Bu o'yinni Alibek Davronov diskvalifikatsiya sababli o'tkazib yuboradi. Bugun bo'lib o'tadigan Paxtakor Al Taun uchrashuvi oldidan matbuot anjumani o'tkazildi. Unda Paxtakor bosh murabbiyi Slavche Voyneski hamda yarim himoyachi Abbosbek Fayzullayev ishtirok etib, quyidagi fikrlarini bildirishdi. Oxirgi o'yinimizni o'tkazamiz. So'nggi o'yinda juda ham omadsiz bo'ldik. Vaziyatlardan foydalanmaslik oqibatida jazolandik. Futbolchilar bosimsiz, erkin o'ynashi mumkin. Mezbonlar esa keyingi bosqichga chiqishga urinishadi. Biz g'alaba uchun harakat qilamiz. Tarkibda ba'zi o'zgarishlar qilib, yoshlarga imkon berishimiz mumkin. Ko'zlangan natijaga erishmaganimiz uchun butun jamoa bilan birga muxlislarimizdan, rahbariyatdan kechirim so'raymiz. Aynan ijobiy natijalarni qo'lga kirita olmaganimiz uchun ham g'alaba maqsadida o'ynash bizga ishtiyoq beradi. 3 nafar futbolchi bizga yordam bera olmaydi. Biz qo'ldan kelgancha yutuq uchun o'ynaymiz. Futbolda doim kurashish zarur. Maydonda borini berish lozim. Jamoa xarakteri shunda shakllanadi. Biz Al Taunga qarshi maydonda bor kuchimizni beramiz. Hozir eng yaxshi holatda bo'lgan futbolchilar maydonga tushadi. Yosh futbolchilar o'yin mobaynida imkoniyatga ega bo'ladi dedi Slavche Voyneski.
Bugun so'nggi o'yinda o'tkazamiz. Afsuski, keyingi bosqichga chiqa olmadik. Altavon yaxshi jamoa, yuqori saviyali ijrochilarga ega. Bahs qiziqarli bo'lishi kutilmoqda. Biz jamoa bilan zafar quchishga intilamiz dedi Abbosbek Fayzullayev.